Dünyada kosmosda birinci bolup ovqatlangan kişi bu kosmonavt German Titov sanalarkan. U o'shanda kosmosda maxsus idishdagi shaxsan o'zi uchun tayyorlangan sabzavotlardan sho'rva iste'mol qilgan ekan. Turfa olamning hozirgi videorolikida siz kosmonavtlarning kosmosdagi ovqatlari va ularning oralaridagi qiziqarli voqealardan boxabar bo'lasiz. Marhamat. 1961 yildan keyin Rossiya Fanlar Akademiyasi yangi bir loyihani yo'lga qo'ydi. Unga ko'ra astronavtlar uchun maxsus ovqat tayyorlanish kerak edi. Bu esa o'z navbatida kosmosda ularning ko'proq vaqt qolishini ta'minlab berardi va shunday bo'ldi ham. Mazkur loyiha 1980 yilda shu darajada rivojlanib ketdiki, o'sha davrda rus astronavtlarining menyusida 200 dan ziyod taom bo'lgan ekan. Shu o'rinda kosmosda ovqatlanish bo'yicha qiziqarli bir fakt. 1975 yilda sobiq Sovet Ittifoqining Soyuz va Amerika Qo'shma Shtatlarining Apollon ekipaji birga samoga ko'tarildilar. Bu esa ularning birga ovqatlanishini ham talab qilardi. O'shanda astronavt Aleksey Leonov amerikaliklarni o'zlarining ovqatlari bilan mehmon qilgan. Ularning taomnomasida e'tibor qiling, o'sha davrda aroq ham bo'lgan ekan. 1975 yildan keyin esa kosmonavtlarga kosmosda aroq umuman olganda spirtli ichimlik iste'mol qilishni qat'iyan taqiqlab qo'yishgan. Aroq mavzusiga to'xtaladigan bo'lsak, uni Aleksey Leonov o'zi maxsus o'z ekipaji uchun bir amallab olib chiqqan. Undan bu mavzuda so'rashganda har safar bu ishini rad qilib shunday deb javob berarkan. Men kosmik kemamizga aroq emas, ustiga aroq deb yozilgan maxsus idish olib chiqdim xolos. Aslida uning ichida ukraincha qizil lavlagidan bo'lgan sho'rva bor edi, degan ekan astronavt Aleksey Leonov. Kosmosdagi oziq-ovqat masalasida NASA ham bir muncha yutuqlarga ega. Biroq NASA bu ishga sobiq Sovet ittifoqidan keyingina qo'l urgan. Shungacha amerikalik kosmonavtlar kosmosda yoki oyda faqat quritilgan mahsulotlarni iste'mol qilibgina jon saqlashgan. Bu esa ularda qattiq bosh og'rishi, hatto hushdan ketish hollarini ham keltirib chiqargan. Hozirgi astronavtlarning kosmosdagi oziq-ovqatlari haqida hech bir manba aniq ma'lumot berolmaydi. Bu degani har bir davlatning astronavtlar oziq-ovqatlari bo'yicha o'z loyihasi va dasturlari bor degan so'z bilan izohlanadi bizningcha. Xitoy Xalq Respublikasi ham kosmosda o'z o'rniga ega. Nega deganda xitoyliklar juda ko'p, to'g'risi. Shuning uchun ularga kosmosdan ham joy bermasak bo'lmaydi. Bu hazil albatta. Xitoy nafaqat o'z astronavtlariga, balki boshqa davlat kosmonavtlariga ham oziq-ovqat yetishtirib, aniqrog'i tayyorlab bergan hollari ham bo'lgan ekan. Kosmosda yerliklar bir-birini yerdagiga ko'ra ko'proq qo'llab-quvvatlashi albatta siz kabi bizni ham quvontiradi. Sababi kosmosda odam kamroq. Bu borada, ya'ni kosmosda aqllik borasida o'zga sayyoraliklar yerliklardan, ya'ni bizdan ibrat olayotgan bo'lsa ajabmas. Turfa olamda qoling, kanalga obuna bo'ling. Bir-biridan qiziq ma'lumotlar hali oldinda.